Yo'ldagi tekshiruv. To'liq pretrip tekshiruvni tugatganingizdan keyin yuk mashinangiz xavfsizdek tuyulishi mumkin. Lekin esda tuting, hatto mukammal texnika ham kun davomida buzilishi mumkin. Bu nima uchun muhim? Ayniqsa xavfli yuklar, ya'ni xizmat tashiyotganingizda xavf oshadi. Qonun xizmat haydovchilariga har to'xtashda shinalarni tekshirishni buyuradi. Lekin bu odatni barcha haydovchilar bajarishlari kerak. Qachon tekshirish kerak? Yo'lning dastlabki 50 mili ichida, har 3 soatda yoki har 150 milda, har safar ish holatini o'zgartirganingizda, har safar to'xtaganda va hatto bu majburiy bo'lmasa ham. Muhim maslahatlar, ko'rsatkichlarni diqqat bilan kuzating. Hamma sezgilaringizni ishga soling. G'alati tovushlar, hidlar yoki vibratsiyalarni payqang. Biron narsa noto'g'ri tuyulsa, to'xtang va tekshiring. Qanday tekshirish kerak? Avvalambor to'xtash uchun yaxshi joy tanlang. Xavfsiz va keng. Sekin yuring. Har bir o'qqa yaqin to'xtang. Chiroqlar, oynalar va ayniqsa shinalarni diqqat bilan tekshiring. Shinalarni tekshirish. Shinalar bu katta xarajat va noto'g'ri havo bosimi asosiy portlash sababidir. Bosim 10-20% ga tushsa, noodatiy yemirilish boshlanadi. 20% dan ko'proq tushsa, portlash xavfi oshadi. Issiq shinalarni manometr bilan o'lchamang. Natija noto'g'ri bo'lishi mumkin. Buning o'rniga shina to'qlagich yoki bolg'a ishlating. Hubga yaqin issiqlikni tekshiring, lekin tegmang. Doimiy tekshiruvlar muammolarni xavfli holatga yetmasdan topishga yordam beradi.